BYD Champion Smart Drive eng komfort narsalardan qilib berilgan narsa komfortga uchun navigator tabloga Alisa bilan bemalol gaplashib ketaverasizlar xohlagan temalarda. YouTube'lar и голосовой ассистент eng kerakli komfortlardan bittasi, internetsiz ishlaydi голосовой ассистент. Nigora, пауза. Nigora, играй. Mana shundan gaplashib ketaverasizlar. Nigora, домой. Kerakli приложение lar yozilgan. Nigora, пауза. Kerakli приложение yozilgan, полностью hammasi rus tilida bo'lgan. Шторка lari hammasi само собой, o'zi hamma qilyapti narsa. Настройка lari ham полностью rus tilida bo'lgan, полностью qachon chiqib ketiladi. Nimasi голосовой плюс, eng katta плюс. Wi-Fi o'chirib qo'yaman. Yo'q Wi-Fi, yo'q Wi-Fi, hech narsa yo'q. Mana, o'chirib qo'ydim, ko'rdinglar. Nigora, navigator. Сразу ochib ketaveradi. Nigora, домой. Nigora, включи свет. Nigora, выключи свет. Nima desanglar qilib ketaveradi, tez, internetsiz ishlaydi, garantiyasi bilan.